Video kosmetologlar uchun. Mani sizlarga zo'r yangiligim bor. Endi sizlar butun dunyo standartlariga mos ravishda ishlay olasizlar va xizmat ko'rsata olasizlar. Endi sizlarni tilinglar bir qarich emas, 10 qarich bo'ladi. Chunki sizlar bozordan, o'ruzordan apparatlarni olmaysizlarda. Endi Aurel Medical kompaniyasidan olishinglar mumkin. Bu kompaniyani asoschisi man. Man esa bir ishni boshlasam, mukammal ravishda qilaman. Sizlar nafaqat sifatli, международный уровень dagi apparatlarni, O'zbekistonda ro'yxatdan o'tgan va sertifikatsiya ega bo'lgan apparatni ola olasizlar. Sizlar mani o'zimda master klasslarda o'qib ketib, malakalarni oshirib, har bitta apparatda qanaqa patsientlarga to'g'ri kelishi, qanaqa tanlash, qanaqa rejimda ishlash, hammasini mukammal o'rgana olasizlar. Bizani o'zimizni showroomimiz bor, bizani o'zimizni o'quv markazimiz bor, bizada bepul yetkazib berish bor, bizada техобслуживание bor va bunaqa xizmatlarni sizlarga hech kim bera olmaydi. Faqatgina Aurel Medical kompaniyasi O'zbekistonda yagona mukammal kosmetologik va медицинский оборудование olib kiradigan kompaniya hisoblanadi. Va nafaqat sizlar O'zbekistonda o'qishinglar, o'quv markazida o'qishinglar mumkin, balki xohlasanglar, chet ellarga ham o'qishga olib borib, o'sha yerda malakalarni oshirib kelishinglar mumkin bizani kompaniya bilan. Agarda sizlarga eng zamonaviy kosmetologik yoki медицинский оборудование lar kerak bo'ladigan bo'lsa, xoh klinikaga, xoh ayollar markaziga, xoh salonga, har xil turdagi va har xil narxlardagi apparatlarni Aurel Medical kompaniyasidan olishinglar mumkin.